Hey hoş ne? Sen yengil tartış mı? İçim suga çolup etken ekamın ama bala hiç tuga edemeydi. Yiğitler sizi silk çıkken de içinizden bir çelekçe su içti. Bir çelek? Ha. Yo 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 içimde su kop kerekmez. Onu seni bilmeyim ben. Lekin kimdir gelip arkamdan saçımı yapışkeni bilemem. Kogan esim de yok. Şimdi gelip karasam tepemde bir teleyeli, akaletli adamlar ivirsi virüşüptü. Bu yaşayam saçım borakken babası ne maklardiyiz? Yaşayam kimiz borada. Babası yalanaç adam apçış kıyım buladı, kol sırganı yiyip gidi uğradı. Eğer şu uzu da buysa, can talvasası da kutkaruşuge mahkem yapışı oladı. Uzumuna tartıp gidiyor süt deyge. Şuna kayıken, nege korkmazsan uzu yüzü suğa taşladiyiz? Akır sizyem çöktürü yubarışı mı okudayken ki? Ya suzuş bu işe razredis var mı? Yo, razredim yok o. Morjman. Morj? Hani kışın yazın çömlemiz Anhar'da. Karasam zaten motorlu kayıda kutkaruşla kemandası geliyordu. Şart da özümü taşadım. Kutkaruşlar geliyordken eken nege o yüzü suga taşladıyız? Ha ular yetip yegince siz çok yetken bulardıyız da. Biraz bu şeyim siz su yüzde uşap duruş gerekirdi. Eğer ular yetip yemeken de kırgak anca ağlayız. Bilmedim ne mi ulardı. Hazır bir anca değil kelimiz. Yanmayan çözüleyi yatar mı değil. Bari bir işan gökemeydi. Ne demek işan gökemeydi? Aman kagenizge gel mi? Yo, aman kagenim kökü işanıp durup ben. Ben sizi kıyan işizge. Ahir haf anıgıdı ku. Siz hem uzun bilen birgi çoktur yubarışı mümkün eken ku. Akıl bavar kımaydı. Siz ya öz küçüzge işanlasın ya ki bulmasam beni keçiresiz o. Ali galatra adamsız. Kana kara. Hadi. Ne ma agar suga sakramagan izde. Abro nega çöketken adamı kutkarmadın deyip. Ha sizi ayıplamazdı ku. Ha siz bakırıp çakırıp adam toplaşıyız. Siz işi bilmeyim hadi işiz mümkün idi. Abro sizi ayıplamazdı ku. Doğru. Umumun şuna kay. Ağaylı kaneyi var. İyilikte iyilikte alamız maaştan aldın. Ha? Kan yugredi. Yaşı bular diyor saat 5'te katta idareye çıkışım gerek. Ha, eğer işim yaşı bitse kayıtıp gelip özümü kısa ne kalamaz. İhtiyar iş. Ben bir şey kan yugresin dedim. Ölmeye kalanımız için. Tövbe. Ha? Ya siz buna kadar yaptılar da o son içi ayıtı organizge hayran mı? Ahir tasadüften olmaya kaldı ki tasadüften. Hemen ki meyli öz nadalığım tüfeğine çok gitsem ayıp özümde ketardım. Ama siz ondan 9% acanını kora bile durup öz yüzü su taşlaşırsın. Akır bu avartmaydı. Ya hayatınız öz için şünçelik kımmeti yok, ahamiyetsiz mi? Hoşunu makleşim gerekirdi. Hı? Çok etken adamın kormaslıkla alıp kayırılıp geçişim gerekir miydi? Men yaşaşını oyladım o şimdi. Açık oylaganım hem yok, oylaşka fırsatım yoktu. Bitti çare sakınaşıdı. Eğer men oylagam da siz olup giderdiniz. Men yaşaşını isteyim ben. Yaşaşını isteyen adam kora bile durup uzun suge taşıydı mı? Eğer kayırılıp gitgenimde bir yağı kandayı yaşardım. Oylak koruyun. Siz işini bile durup çöke etken adamını kora attırıp. Bir onun acalini bir umur kurtarı ötüş. Akhir insaf kılayım, beni hem genç uklayım geledi. Ne var, beni onun da siz bu genizde sizden şuna akımaz mı deyiz? Elbette sizden sakragan bolar deyiz. Memnun gelmeyeyim ben. Kullas bir yerde umurumuz faydayı kaldı, vicdan azabı siz yaşayınız. Siz kep kogan izi karenge. Bu masa hazır yatardım, suyun tekide, bu kip. Bu iş izi, umurbat unutmayma aşına. Ağayını bolamız. Uyumu toru sizki. Hizmet izge daim tayyor mu? Kutkarı uçlar ki rahmeti öz vakti yetip gelişti azametler. Aynı o şapayette Kamsamal kolda namakla yürüdüz. Tağın kelip kelip hudu uşalıyor. Osma kubrudu Ali. Mine kayığım tontarılıp gitken joyda. Bilersiz ana o Kamsamal kolun arkasında Respublika arşivi var. Torkavatlı sarabına. Uşak gitti durudum. Adette şu Kamsamal kolu arkalı ödemen. Hmm. Uz işçi.
Bitti o'ziz, nima jin urib qayoqda suzib yuruvdingiz? Yo yoshligingiz esiga tushib ketdimi? Ha? Yoshligim ham esimga tushib ketdi. Bir ish bilan Toshkentga keluvdim, komandirovkaga. Katta idoraga. Yo, yo, o'z hisobimdan. Qabul qilishadi, yozilib keldim. Deputatlik ishlarim. Qarasam, vaqt bemalol. Ovqatlanib o'sha yerga borib qolman. Qishloq xo'jalik texnikumini o'sha yerda tugatganman. O'sha yoshli davrlarimni bir eslay deb bog' aylangan ekanman. Paxta kompaniyasi, studentlar kam. Qarasam qayg'ular bo'sh turibdi. O'sha bir yoshli davrlarimni eslay deb qayg'oldim. Ya binoda suzib ketdim. Bir mahal suvni betda qalqib turgan rangli fotosuratga ko'zim tushib qoldi. Haligi yarim yalang'och qizlarning surati. Ko'rgim kelib, shuna qo'limni cho'zganim bilan sharof edi qayoqqa to'tarilib ketsa o'ladim. Suzishni yaxshi bilmayman, ismimni yo'qotib qo'ydim. Qolgani o'zingizga ma'lum. Xo'sh, qanaqa ekan? Nima qanaqa ekan? Yarim yalang'och qizlar. Be, gapingizni qarangki, qo'lim yetgani ham yo'q-ku. Qizlar suratini ko'rib sayr qilmoqchi bo'libsizlar, ha? Egri niyat shunaqa oshna, odamni chaladi. Bizni yoshimizda qizlarning suratini tomosha qilish kim qo'yibdi? Ha, endi asl nusxasiga qulochimiz yetmagandagi suratiga cho'zilamizda. Shu hujjatlarning ilgani yaxshi bo'lmadi. Siyoh surkalib ketibdi. Bironta so'zini o'qib bo'lmaydi. Yaxshi ham muhim hujjatni ertalab topshirib kelavdim-a? Joni zamon qolganiga shukr qilsangiz-chi. Kirib qaraychi, qurganmikin gilam ustiga yoyib qo'yuvdim. Qaraychi. Labey. Здравствуйте. Да-да, это мой номер. Садыков. Термес? Давайте, давайте. Спасибо. Алло? Алло? Тахирджон? Олым? Ва-алейкум ассалам. Түзек, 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 рахмат. Өзің қалайсың? Практикаң қандай өтіпті? А? Нема? Өзің мұстақыл тергеуге бардың? Axir, oğlum, axir praktikan juda kam, tajriban kam. O'qituvchi, bugunmi sud maylisi? Endi men nimayam derdim, oğlum, o'z kuchingga, layoqatingga qara, agar ko'zing yetmasa-chi? Yetadi. Mayli oğlum, faqat ehtiyot bo'l, sharmandan chiqmasin, axir birovni taqdiri, har tomonlama o'lchab ko'r. Aha. Nomim yurizdim, nuqul ayib qidirma. Adolatli bo'l bolam, qo'lingdan kelgancha yaxshilik qil, yaxshilik. Yomonlikdan yaxshi oğlum. Mana shu gaplarimni hech qachon yodingdan chiqarma. Aha. Agar ko'ngling sezib turgan bo'lsa, yonini ol besharani, bo'lmasa kiyimlar bir yutib yuborishadi. Ha, darvoqa, Tohirjon. U qalay issiqlar? Sal pasaydimi? Shunaqami? Ha, bizda ancha salqin chiqib qoldi. Kashtimda yuribmiz. Kashtimda yuribmiz deyman. Aha. Nima? Ayang opangnikida, Maryamnikida. O'sha telefon qildi. Yo, yo. Yo, boshqa gap. Kim bilasan oğlum, bu to'g'ri o'ylama hozir. Xo'p. Telefoningni kutaman. Xo'p, omon bo'l. Xayr. Oshna. Labey. Kechirasiz, otingiz nima edi? Ha, Akbar Sodiqov. Xo'p. O'g'lingiz bilan gaplashdingiz deyman-a? Ha, o'g'lim bilan. Ota Tohir. Termizda praktika o'tyapti. Maslahatli gapi bor ekan. Bu bolalardan nechta bor ekan? Ha, Tohirjon institutni bil bitiryapti. Kenjamiz Sattor armiyada. Volgogradda bir yildan keyin qaytadi. Qizimiz bor. Maryam, to'ng'ishimiz uzatilgan, bola chaqalik. Xo'sh.
Qasimjon, bu o'zlarda nechta? 5 ta. 5 ta. Hammasi qiz. Xotin o'g'il tug'madi. Mijoz shunaqa ekan. Ikkitasini uzatganmiz. Bittasi 10-inchini tugatyapti. Yetilib turibdi. Ha, Akbar aka? Yabey. Endi bu yoqqa kelin axtarib o'tirmaysiz. Agar nasib qilgan bo'lsa ajoyimiz, og'aynligimiz yana ham mustahkam bo'lib ketsa, ha? Qosimjon. Hozirgi yoshlarni bilasiz, bir narsa deyishga ham cho'chiysan kishi. Agar taqdiri qiyam bo'lsa ajammas, aytganingizdek. Mayli, niyatimizga yetaylik. Ya darvoqa qorong'i qalay ochib qolmadingiz? Yo'q, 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 hali suv ko'p, ochgan yo'q. Hozir gurs solaman, hash-pashligincha pishadi. Otamlashib o'tiramiz, bugun shu yerda qolasiz. Ye. Sizga rosa ham dardsir bo'lar ekanmiz-da, ha? Nega endi? Siz shahardagilar yolg'izlikni yoqtirasizlar. Bunaqa demang, oshna. Axir odam taftini odam ko'taradi. Uy bemalol. Xotin arazlik yuribdi qizinikida. Shunaqa deng. Bunaqasi ham bo'lib turadi. Ha? Shu yoshda arazlab qayoqqa ham borardi. Hovurdan tushadi, qaytib keladi, yana apo-chapo bo'lib ketasizlar. Shunga biroz ko'nglingiz xijilmi deyman, ha? Akbar aka? Endi o'zingizdan qolar gap yo'q, Qosimjon. Odam yoshi oshgandan keyin er xotin bir-biriga suyanib qolar ekan. Nimasini aytasiz, gapingiz to'g'ri. Akbar aka? Nabiy. O'g'lingiz yuristmi deyman, ha? Bo'lajak yurist. Vil institut tugatyapti. O'zim shu institutga kirishga maslahat berganman. Termizda unga bir haligi mustaqil ish topshiribdi. Qandaydir o'qituvchi allaqanday bir mahalliy amaldorni o'g'liga ikki baho qo'ygan ekan. Bechora o'qituvchi malomatga qopti qo'yibdi. Unga nisbatan ishlatilmagan chora qolmadi. Hatto xotinini ham qo'lga olishibdi. Xotini erusdan shikoyat yozib beribdi. Chalkash ishga o'xshaydi. Agar xotini o'z eri ustidan shikoyat yozib bergan bo'lsa. Nima deb eri ustidan shikoyat yozib berishi mumkin, ha? Qosimjon. Nima deb yozishni ham o'rgatishgandir balkim. Xotini bolalar bog'chasida tarbiyachi ekan, o'sha zahoti ham mudirlikka ko'tarishibdi. Tavba. Hech narsadan tap tortmasdan ish tutishadi-ya. Qing'ir ish surib ketishi mumkin deb cho'chishmaydi-ya, ma. Haromdan hazar qilishmaydi-ya. Mana sizga qanaqa bilmadim-u. Lekin menga harom narsa zinhor hazm bo'lmaydi. Albatta bori bir narsa kasilaveradi. Va bir kuni deng, azonda ishga ketyapti. Yo'lda bir hovuch pul sochilyapti. Hammasi 25 so'm. Atrofga aylandim, hech kim yo'q. Ha, egasi chiqib qolar, egasi chiqmasa davlat bankiga topshirarman degan hisob qo'ydim. Ha deganda egasi ham chiqavermadi. Bir kuni nimagadir zarur bo'lib, o'sha puldan 50 so'mni ishlatib yubordim. Aynan o'sha kunlarda jiyanim tug'ilgan kuni edi. O'z jiyan nima sovg'a qilay desam, jinsi ishim olib bera qolaydi. Xo'p, nech pul turadi desam, 250 so'm deydi. Sochim tikka bo'lib ketdi. Bitta shim ham shunaqa qimmat bo'ladimi? Endi oldindan o'zim katta gap gapirayotganman, orqaga qaytib bo'lmaydi. Yonimni ko'vladim. Ro'parasi 250 so'm qolgan ekan. Shartta berdim jiyanga. Mana bu qing'ir ishni oqavas keyin chiqa boshladi. Sigirimiz bo'kib qoldi. Bo'g'ziga pishoq tortib yubordi. Hovlimizda katakon bir tut daraxti bor. Bir kuni deng, na shamoldan, na dovuldan darak yo'q. Yo'g'on burshoqqa qars etib tomga sinib tushsa o'ladim. Shipirdadi laqirdi. Qaytadan tuzatish o'ziga 400 dan oshib ketdi. Mana endi bugun olaylik. Rasmga ko'ngil ketdi, cho'kib ketishim oz qoldi. Baribir savob ishlaringiz ko'pagan. Omon qoldingiz. Cho'kish yo'lda tursin. Mana uyingizda mehmon bo'lib o'tiribman. Sizdek qadrdon do'st orttirdim. Omadim bor ekan. Akbar aka. Nima? Bir narsani so'rasam ayb bermaysizmi? Bemalol, tortmasdan so'ravering Qosimjon. Xo'sh. Mana o'ningiz nima deb? Boyadan beri qarayman, hech narsaga tushunmayapman. Sirtmoq Qosimjon. Boya cho'kib ketishimga oz qoldi.
Endi bu sırtmoq. Qarasam yuragim orqaga tortib ketyapti. Yo, qo'yib ilganmisiz? Yo, qo'yilganmasmiz. Bo'lmasa olib tashlash kerak, ko'rinish juda ham xunuk. O'zi osgan o'zi olib tashlaydi, Qosimjon. Kim olib tashlaydi? Xotinim. Xotinim? Ha, xotinim osgan. Meni qo'rqitish uchun, tavba tazarru qildirish uchun, o'z izmiga solish uchun, cho'ktalatish uchun. Go'yo meni dastimdan o'zini osmoqchi bo'lib. Nima ostimi o'zini? Be, qayoqda, osi bo'pti, jon shirin. Shunchaki nayrang. Nayrang ham shunaqa bo'ladimi? Odam infarkt bo'lib qolishi mumkin bunaqa nayrangda. Nayrang ham yo'q bo'lamdi. Nima gunoh qildingiz, xotiningiz dastingizdan o'zini osmoqchi bo'pti? Surishtirganim uchun. Nimani surishtirganingiz uchun? Bog'ini surishtirganim uchun. Bog'ini? Qanaqa bog'ini? Unda tushuntirib gapirsangiz, hech narsaga tushunmayman. Qosimjon. Keyingi paytda hayotimiz allaqanday boshqacharoq yo'lga kirib ketayotgandek bo'lib qoldi, nopokroq yo'lga. Ro'zg'orimizda har xil g'alati matohlar paydo bo'la boshladi. Jo'ra-jo'ra atlaslar, qorako'l terilar, billur idishlar. Xotinimga bu narsalar qayerdan kelyapti? Bu narsalarni har bittasi palon pul turadi, qayerdan olib kelyapsan? Desam, xotinim uzumini yengib bog'ini surishtirmang dedi. Mani tutib ketdi. Rosa janjal ko'tardim. Hali dedim, sen menga shunaqangi harom narsalarni ravo ko'rdingmi deb iskanjaga oldim. Boyaga aytgan maqoling ablah maqol. Men bunaqangi so'zlardan nafratlanaman. Hoziroq olib kelgan narsalaringni egalariga eltib berasan deb turib oldim. Xotinim o'zini hushidan ketganga soldi. Nayrang ishlatdi, nima balo dorilar ichdi. Keyin mana daraxtga arqon ildi. Men o'z aytganlarimda turib oldim. Keyin olib kelgan narsalarni bir bo'xcha qilib tugdim-da, qo'liga tutqazib uydan chiqarib oldim. Mana bir hafta bo'ldi qiznikida. Qosimjon, agar yosh bola bilmay biron nojo'ya ish qo'ysa, koyimiz, jazolaymiz. Ammo kattalar bila turib shunaqangi nopok ish tutsa, axir bu bedodlik-ku, qanday chidash mumkin? Axir xalqimiz qahatchilik ko'rgan, bosmachilar bilan kurashgan, ulug' vatan urushida qonun to'kkan, pok, halol, haromdan hazar qiladigan xalqlik-ku. Kimlar chalg'itdi, qanaqa balo ichimizga kirib oldi? Nima uchun aldash, birovlar nasibasiga ko'z olaytirish, yaxshini yomon deyish, begunohni jazolash odat tusiga kirib qoldi? Axir bong urish, dog' deyish kerak-ku. Kechirasiz, biroz qizishib ketdim. Yo, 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 zarar yo'q. Bir narsa yodimga tushib ketdi. Bizni shahrimizning markazida yangi teatr binosi qurilgan. 3 yil bo'ldi ishga tushgan ekan. Shahrimizni faxri. Odatda shahar miqyosida o'tkaziladigan katta majlislar o'sha binoda o'tkaziladi. Aynan o'sha shunaqa kunlarda hammaning e'tibori o'sha binoda bo'ladi. Atrofga gullar ekiladi. Buzilayotgan sut chiroqlari tuzatiladi. Quriyotgan fontanlar ishga tushadi. Mashinalar atrofga tinmasdan suv sepadi. Mana shu teatrda rejissor bo'lib ishlaydigan yigit shunda bizning yonimizdagi qo'shnimizga ijara olib turadi. O'zi boshqa shaharlik, musofir yigit edi. Tanish edik, ba'zan so'zlashib, gaplashib turardik, uchrashib turardik. Juda odobli yigit edi. Shu yigit sahnalashtirgan bir pyesa muvaffaqiyatli chiqdi shekilli, teatr kassasi oldida odam to'planadigan bo'lib qoldi. Bir kuni ijroqimda ishlaydigan rahbarlardan biri ham kelib, oilasi bilan kelib o'sha tomoshani ko'ribdi. Ammo tomosha tugagach, rejissor yigitni yoniga chaqirib, ertaga meni oldimga idoraga kiring deb sovuqqina xayrlashib mashinasiga jo'nab yuboribdi. Rejissor yigit ertasiga uni qabuliga kirib bir narsani beribdi. Ya'ni o'sha pyesada qatnashadigan salbiy qahramonni nomi ham, familiyasi ham aynan o'sha rahbarniki o'xshash ekan. Shunisi unga yoqmasdan, salbiy qahramon nomini o'zgartiring deb talab qildi. Rejissor yigit, men bunday qila olmayman. Pyesaga o'zgartirish kiritishga haqqim yo'q. Bu taniqli yozuvchining asari.
Respublikamız diğerde hama tiyatrlarda oynadı. Duraz bulmadı. Ana şundan keyin rejissor yigiti payga tushish ishlari boshlanib ketibdi. Avvaliga repertuardan o'sha pyesani oldirib tashlashibdi. Keyin o'rtaga odam qo'yib rejissor yigitni ichirishibdi. Yigit qishloqxonaga tushibdi. Kalit o'rtasida uni xulqi muhokama qilinibdi. Xullas yigit badnom bo'lib ishdan bo'shatilibdi. Men o'sha yigitni taqdiriga ishonaman. Axir salbiy qahramon nomini o'zgartirishga arzimagan narsaga shu o'jarlik qilib o'zini hayotini tahdid ostiga solib qo'yibdi. Men ham sizga bir qadimiy rivoyatni aytib beray. Xulosasini keyin o'zingiz chiqarib olasiz. Qani eshitaylik. Ko'zi ko'r bir odam hassasini do'qillatib qayoqqadir ketayotgan ekan, favqulodda oldidan katta bir ariq chiqib qoldi. Hali ko'r nima qilarini bilmay boshi garang bo'lib turgan ekan, kimdir unga qo'l uzatibdi. Haligi ko'r notanishni qo'lini ushlab qarasa, boshmaldog'ining suyagi yo'qmish. Ko'r uni xizirligini bilibdi-da, mahkam unga yopishib oldi. Qo'lini qo'yib yubormadi. Shunda Xizr unga yuzlanib, "Ey bechora ko'r, ko'zing ojiz ekan. Tila tilagingni Xudodan so'rab beray, ko'zing ochiladi. Yorug' dunyoni, quyoshni, osmonni, qizlar jamoliyu go'daklar xandasini ko'radigan bo'lasan. Iltijoying bormi?" debdi. Shunda ko'r, "Ha, Xizr, iltijoyim bor. Faqat bitta iltijo, umrim bo'yi orzu qilib yurgan iltijo, Xudodan so'rab ber. Bu dunyoda hamma ko'r bo'lsin," debdi. Siz o'tira turing, guruch sap chiqay. Bemalol. Akbar aka? Labay. Fırsatdan foydalanib bir idoraga qo'ng'iroq qilsam maylimi? Bemalol, bemalol, men ham so'raysizmi? Istasangiz uyingizga ham qo'ng'iroq qilib olaman. Rahmat, rahmat. Alo. Assalomu alaykum. Bu men Mansurovman. Ertalab hujjatlarni topshirib qabulga yozilib keldim. Soat 5 ga va'da qildingiz. Nima? Shaxsan o'zlari qabul qiladilar? Rahmat. Albatta bo'laman. Ha, mumkin, mumkin. Hozir, hozir bir minutga. Akbar aka, telefoningiz nomeri qanaqa? 44 63 73 alo 44 63 63 73. Rahmat. Rahmat sizga, rahmat. Qo'ng'irog'ingizni kutaman, bo'pti. Rahmat. Assalomu alaykum. Xo'p. Yaxshi bo'ldi. Telefondagi gapingizdan Toshkentga shikoyatimdan kelganmiz. Akbar aka, Nabiy. Shikoyat desa ham bo'ladi, ariza desa ham. Boshingizga tashvish tushib qoldi. Yo'q. Men shahar sovetining deputatiman. Bir yil bo'ldi saylanganimga. Endi o'zingiz bilasiz, odatda deputatlar o'z saylovchilar bilan uchrashuvlar o'tkazib turishadi. Saylovchilar o'z deputatlariga har xil iltimoslar, talablar qo'yishadi. Masalan, hali bolalarni bog'chaga joylash, telefon, gaz o'tkazish, maishiy turmush, shunga o'xshagan kundalik muammolar. Men o'z saylovchilarimdan uchrashganimda anchadan beri bajarilmayotgan, lekin bajarilishi uncha qiyin bo'lmagan bir narsa yana ko'tarilib qoldi. Ya'ni bizni o'sha shahrimizda shuna chekarog'ida bir eski mahalla bor.
500 ta xonadondan iborat. Agar har bitta xonadonda o'rta hisobda 5 tadan odam yashasa, demak 2,5 mingga yaqin aholi turadi. O'sha mahallani shunda yonidan rayon markaziga o'tadigan yo'l bor. Aynan o'sha yerda avtobus bekati ham bor. Endi mahalla bilan bekatning o'rtasida kanal o'tgan. Ko'prik bo'lsa 2 chaqirim narida. Demak odamlar avtobus bekatiga chiqib olish uchun ko'prikgacha 2 chaqirimcha piyoda yurishlari kerak. To'g'ri tushundimmi? To'g'ri. Bekatga qaytib kelish uchun yana 2 chaqirim, jami 4 chaqirim. Ko'plari shaharda ishlashadi. Qish sovuq, yoz issiq, bolali ayollar, turli maktabga qatnaydigan bolalar. Endi ularning talabi shu bo'ldiki, shu kanaldan yakka-oyoq bo'lsa ham ko'prik qurdirib berishga yordam bering deb iltimos qilishdi. Bu ish menga juda oson tuyulib, shartnoma berib yubordi. Ishga kirishib ketdim. Qarangki, keyin bilsam, bu juda ham mushkul ish ekan. Bormagan tashkilotim qolmadi. Hamma yerda bitta javob. Ko'prik qurilishi, shahar general planiga kiritilishi, loyiha tuzilishi, mablag' ajratilishi, birorta qurilish tashkilotiga yuklanishi lozimligini aytishdi. Agar hammasi joyida bo'lsa, ko'prik kelajak 5 yilda qurilar ekan. Men masalani bu tomonda o'ylamasdan saylovchilarimga shartta va'da berib yuborgan ekanman. Ularni ko'rsam, o'zimni chetga olib qochadigan bo'lib qoldim. Qachongacha o'zimni chetga olib qoch yuraman? Mulzamni yomon. O'tgan oyda shartta samolyotga o'tirib o'shaligi Gospodan degan baland idoraga kirib bordim. U yerda ham xuddi shu javob. Shumshayib qaytib ketdim. Buni oshnam yaxshi maslahat berib qoldi. Bor gapni ikki varaq qog'ozga yozib, bugun mana yana keldim. To'p-to'r markazga komitetga kirdim. Dardimni aytdim, qog'ozlarimni topshirdim, rahbarlarning qabuliga yozilib keldim. Mana bugun soat 5 da qabul qilishadi. Shu endi bu yoqqa qanday bo'lar ekan deb biroz ko'nim g'alati bo'lib turibdi-da. Yakka yo'q, ko'prik ekan. Odamlar nima deydi haliga? Hashar yo'limidan qurib olishsa ham bo'lar. Yo'q, qurmoqchi bo'lishgan. Mahallada majlis qilib, soliq solishgan, pul jamg'arishgan, kerakli uskunalarni ham olishgan. Lekin qandaydir bir tashkilot ko'prik qurilishi general planiga kiritish kerak, hamma injenerlik loyihalarini tasdiqlatish kerak degan bahona bilan yana to'xtatib qo'yishgan. Ikki tomonga qoqilgan xodalar, tortilgan yo'g'on simlar hali ham turibdi. Bolalar undan suvga kala tashlashadi. Ba'zan bolalar ko'prikdan aylanib kelgani erinib o'sha sindan osilinar tomonga o'tib olishadi. Suvga tushib ketganlari ham bo'lgan. Qosimjon, simlarni uzdirib tashlash kerak, ofat yuz berishi mumkin. Agar bugun gapim o'tmasa, borib uzdirib tashlayman. Bu gapim o'tmasa deysizdan ishingiz bitishidan shubhadamisiz? Endi Akbar aka, boradigan joyim katta dargoh. Ular respublika miqyosida fikr yuritishadi. Endi men qandaydir arzimagan 7 metrli yakka oyoq ko'prik bilan kirsam, mayda masalaga o'xshab qolmas mumkin. Yo'q, Qosimjon. Yo'q. Menimcha o'zgalar g'amini yeyish, o'zgalar manfaatini himoya qilish bu mayda masala emas. Darvoq, qorin qalay. Osh bor, hozir isib kelaman, bir minut. Ovora bo'lmay aka. Ha? Qonimiz to'q. Abo, masha mana choy bor. Yaqinda damlaganman. Qalay, Temurjon o'qishlari yaxshimi? Yaxshi, yomon emas. Siz qalay, Sartovjon? Bolalar, Maryam. Rahmat, yurishibdi. Avzoylar, zo'roq, tinchlikmi? Tinchlikmi deb biz sizdan so'ramoqchi edik, aka.
Tinchlik, tinchlik nima edi? Yep. Qachon quyulasiz aka? Ha mana bu nayrelaringiz qachon qoladi? Yana qanaqa janjal ko'tardingiz? Mana quloqimiz qachon tinchiydi bizani? Qachon tinchiydi? Ha ko'chada bosh ko'tarib yuramaydigan bo'lib qoldik. Nima endi bu shahardan ko'chib ketaylikmi? Ha 4 ta navarangiz bor, 4 ta ya? 4 ta navaram bo'lsa nima qildi? Nima salla o'ram mashqqa qatnaymi? Yo choyxonaga chiqib ertalabdan kechgacha vaqtlab gap sotaymi? Yo ana qo'shnimiz var. Qo'liga arab yozuvida kitob tushib qolsa Qur'on deydi o'zi. Varalarni yitib yitib nosvoy o'rab sotadi. Yo o'shani ishini qiling. Mana yana tutaqiyapsiz, yana tutaqasiz. Senlar doim meni shu qiyofada ko'rishni istaysizlar. Ayniqsa sen Arslon, to'rtta nevarali bo'ldingiz. Endi to'at ibodatni ham o'ylang deganlaring esimda. Oldin eshiting, nimaga keldik betga? Eshiting oldin. Xo'sh, xo'sh. Eshitaylik. Abida tanishim qo'ng'iroq qildi. Qanaqadir bir ham tovog'ingiz bilan ustingizda jiqqa ko'l kostyumda tramvoyma trolleybus turganimizsiz. Kenchlarni militsiya xodimi ushlayapti. Shtraf to'layapsizlar, shu rostmi? Rost. Mana. Taksichi olmadi. Tramvoyga chiqishga to'g'ri keldi. Buni nimasi gunoh? Nega olmaydi taksichi? Nega olmaydi? Kiyimlarimiz xo'ladi. Men sherigimam oyoqda arang turuvdi. Ana. Ada, nimaga kiyimingiz xo'ladi? Biroz sizni suvga itarib yubordimi? Yo, o'zim sakradim. O'z xohishim bilan. Ada, morjligingizni bilamiz. Ilgarilari kiyimlaringizni yechib cho'milardingiz. Nima endi, yangilik ixtiro qilmoqchi bo'libsiz? Kiyim yechishga vaqt yo'q edi. Vaqt yo'q edi? Nimaga vaqt yo'q edi? Odam cho'kayotgandi. Qutqarish kerak edi. Ha, qutqardingizmi? Qutqardim. Ana ichkarida yotibdi. Qaraylik shomasilaring. Ada, bu haqiqiy qahramonlik-ku. Bir odamning jonini saqlab qopsiz. Haqiqatan ham bu qahramonlik. Qanaqa odam ekan o'zi? U bu narsa va'da qildimi, ada? Ha? Bu nima deganingiz? Endi joni omon qopti, o'zi bo'ladimi? Qo'ysangiz-chi, ortiqcha jon, qo'ysangiz. Bilasiz-ku, akamlarni bilasiz-ku. Men qarang, aka, keling bunday idrokka yon berib gaplashaylik, ha? Haqiqatan ham o'zingizni suvga otib, o'sha odamni qutqarib qoldingizmi? Shunday kap-kata odammi, ha? Haqiqatan bu men nima, qo'g'irchoqqa o'xshaydimi? Ha, mana shunaqasiz-da. Mana shunaqalar. Doim bizni malomatga qo'yaverasiz. Qutqaribsiz, bu juda ham soz. Lekin o'sha bilan birga qo'shilishib, o'zingiz cho'kib ketganingizda hozir bu yerda qanaqangi ayxonnos bo'lishini tasavvur qilarmidingiz? Ha, bu qanchadan qancha tashvish, bezovtagarchilik bo'lishini bilarmidingiz? Ha, bilarmidingiz? Ha, biz-ku mayli. Qanaqangi bir notanish odammi deb o'zingizni joningizga o'zingiz qasd qilsiz. Kim qo'yibdi sizga bunaqa ishlarga aralashishni? Aka, kim qo'yibdi? Axir siz qutqaruv komandasining a'zosi emassiz. Bu sizning ishingiz emas, bu boshqalarning burchi. Sen bilan men burch degan so'zni har xil tushunamiz. Hada. Haqiqatan ham cho'kib ketishingiz mumkin edi. Mumkin edi. Mumkin edi. Ammo shu ishni qilmasam qanday qilib qilmay bo'ladi? Qanday qilib? To'g'ri, halol bo'lishi mumkin edi. Bir marta dangal o'lardim. Lekin shu ishni qilmasam, qochib qolsam, har kuni kunda o'lardim. Bundan mutlish azob bormi odam uchun? Endi aka, biz sizni o'ylab, sizni halovatingizni o'ylab gapiryapmiz. Menga bunaqangi halovatni keragi yo'q. Doim biron bir ishga chiqarmagan kuningiz yo'q. Ya'ni xrustal vazani. Haligi servantdan olib, devordan ko'chaga nariyoqqa uloqtiribsiz. Birovni moshinasiga tushibdi. 300 so'm berib arang qutuldingiz. Tomini pachoq qilib qo'yibsiz. Pul mayli. Lekin o'sha vaza birovni boshiga tushganda nima bo'lardi, aka, nima bo'lardi? Mayib bo'lardi, siz qamoqda o'tirardingiz. Meni xonadonimga bunaqangi harom narsalarni zinhor kirish kerak emas. 25 yil men bilan turmush qurgan kinoying allaqachon fe'li atvorimni o'rganib olsa bo'lardi. Yo'q. Buni ham yo'ldan chalg'itdilaring. Oltin tusli qora qo'l yoqali palto tiktirib kelibdi. Kiyib ulgurmasdan yetib tashadim.
Bir kutu tola 7-8 flakon Fransız atırı. Her bittesi 50 kişimden kem durmaydı. Hamasını mayda mayda kılıp sindir bana. Havliyeteyi kom taşadım. Hidahli yamarımıydı. Bütün mahallege ankıp gitken. Bir kilometre nereden dumağınge güp duradı. Bari bir sabah olmadı benim. Yende karasam, servanta kağıtta hırsızdal vaza payda olup kaptı. Demek ki noyen, kolada hirurgik bıçak. Operatsiya paytida bemorning jonini qanday qilib saqlab qolishni o'ylab shoniga undan unadigan sovg'ani o'ylar ekanda. Oy aka, akajon, tushunsangizchi aka, bemorlarni o'zlari sidqidildan, darddan xoli bo'lgandan ko'ngildan chiqarib sovg'a qilishadi axir. Akenni ham ularni ranjitmay deb qabul qiladi. Ha, o'zi so'rab olmaydi-ku aka. Ha, lekin kennemga beradiganlarim kimdandir undiradi. Hozir turmush tarzi shunaqa. E qanaqangi yulg'ichlar bor, qanaqangi yulg'ichlar bor? Ko'zingga loqqa tutib qarab turadi. Biron bir narsa chiqazmasang ishing bitmaydi. Endi nohotki shu narsalar borligini tanog'ingiz kelmasa. Balki xotiningiz shu narsalarni hammasini o'zini maoshiga qarit qilgandir. Balki siz uchun bekordan bekorga xafa qilgandirsiz, ko'nglini ranjitgandirsiz. Axir xotiningiz xirurg. Maaş kememez, buram bir narsa olaman desa qurbi yetadi. 8 flakon Fransız atırı satıp alışı qurbi yetmeydi. Neç bil maaş alışın cide yakşı bileman. Ona kanki kımmat narsalarını satıp alışın birinci aylab ağızga kulp asıp oyuş gerek. Hop mayla. Hop. Balki siz haqdır siz. Balki. Lekin akıbatı nima buldu? Ha? Nima buldu akıbatı? Bana. Hatırınız uruşup uyuzdan ketip kaldı. Arazlab qizinikida yashab yuribdi. Mana shunday hayhatda hovlida bitta o'zingiz qolib ketdingiz. Xolingizdan xabar oladigan biron bir kimsa yo'q. Bolalaringizni bu yerga keltirmaysiz. Biz kelaylik desak xush ko'rmaysiz. Meni xotinim yo'q, ko'rgani ko'zingiz yo'q. Ha ko'chada sizni odamlar ko'rsa chetlab o'tarimiz. Endi aka odamlarning orasida yashagandan keyin ma'lum bir qoidalarga rioya qilish kerak edi. So jon, biron bir ko'ngilsiz voqea ro'y bersa, tovutingizni ko'taradigan shulaku aka, shulaku. Xir nimaga hammani zada qilaverasiz? Nimaga? Sizni hatto to'yga chaqirmay qo'yishibdi. Mana u damkomingizni odam yetib qoldi. Mana shu yon qo'shningiz bechara 7 yil azob chekib kelgan ekan. Qo'shnilar bilan birgalikda chiqib undan xolaqolam so'ramabsiz, shularni ham jerkib beribsiz-ku. Aka, bu nima degan gap endi? Osh nima uchun men uni ko'nglim so'rashim kerak ekan? Nima u qon kechib Reichstag peshtoqiga bayroq qo'ndirib kelibdi? Muborak bot qilaman. Yo kanal yotqizib, sahroga suv chiqaribdimi? Yo qon topdimi? Ya mol boqiladigan fermada o'g'illik qilgani uchun 7 yil muhlatga qamalib ketgan haromxo'r. Senga qolsa men uni ko'nglini so'rashim, xushomad qilishim, oshini yeb chiqishim kerak ekanda. Qay ko'ngil bilan sen meni ukam o'z akangga shunaqangi harom narsalarni ravo ko'rasan? Nohot meni shu yo'lga yurat deb o'ylasang, ha? Nohot meni shunchalik go'l, jilovini qayoqqa bursam, o'sha qarab burilib ketaveradi deb o'ylasang, ha? Oyuka, 7 yil qamoqxonada o'tirib ketgan o'g'rini oshib o'tgan tomog'imni bo'g'izlab tashayman. Ammo sen hech ko'yinga yurmayman, chorani xom sanabsan. Hamma balo shundaki, men urushdan oldin tug'ilganman. Sen 1946-yilda tug'ilgansan. Bosmachilar bilan kurashgan, qo'lida miltiq bilan bolalarga dars bergan, Ulug' Vatan urushiga birinchilar safida ketib, Berlingacha jang qilib borgan. G'alabaga o'z sasini qo'shgan, 5 marta jarohatlanib qaytgan va o'sha askolkalar jarohatlar asoratdan o'lib ketgan otamiz tarbiyasini olmagansan. Sen vaqtda 6 yoshli bola eding, hech narsani farqiga bormasding. Agar o'sha otamizni tarbiyasini olganingda sen haqiqiy aqida, insoniy qaysarlik, oliyjanoblik nimaligini bilar eding. Bir begona notanish odamni qutqaribsiz deb menga dashnom berib o'tiribdi-ya. Balki seni hayotingda bunaqa imtihon bo'ladigan,
Faziletlerini bu yüzden esnaf karadıkan hazlar duç kemagandır. Duç kegen diyem sen ularga çabberi otgansan. Memin gelmeyim man. Bu koyga çüş. İçkini danı boğuşun birinci sınavı çabbersen kifaya. Hagalları gasalıkçı çabberip git orasan. Vicdanın hem kıynelmeydi. Uyqun ham notinch bo'lmaydi. Hayot o'zi shunaqa. Ilohim qancha qo'limdan nima kelar deb qabihliging sabablarini o'sha hayotga og'dirasan. Hatto hayotdan o'zing o'zingga kerakli bo'lgan dalillar qidirib topasan. Mana o'qib yurgan studentlik paytingni esla. O'shanda instituting bilan Ohangaron tog'lariga praktika chiquvlaring. Bir student yigit kursdosh bir qiz bilan kiyib o'tirgan toqqa chiqishgan ekan. Kızını ayağı tayıp getip carga kulegen. Yigit kız endi öldü, guvah bulanmaydı, men korganım yok. Men başka tamanga ketudum degen eken. Sen oşanda kattık istirapta zor gazapta kaykan edin. Sen oşa arslan mısın? Ha? Yok. O arslan 70. yıllarda oşa tağlar koyuna da kap ketken. Eğer oşa arslan bugün de akajon cho'kayotgan odamni qutqaribsiz, qo'l cho'zibsiz, yordam beribsiz, yaxshi qilibsiz, der edi. Faxrlanar edi. Endigi arslon bo'lsa menga dash nom berib o'tiribdi. O'z botqog'iga tortolmayotgandan aziyat chekyapti axir ukajonlarim. Cho'kayotgan odamga yordam bermaslik axir bu jinoyat-ku. Javoshini yuboribsiz endi, ada. Uncha emasdi. To'g'ri, biz ham uncha-muncha kamchiligimiz bo'lishi mumkin. Albatta siz boshqacha odamsiz. Siz o'z g'oyalaringiz, shiorlaringiz bor. Siz mana shu g'oyalaringiz, shiorlaringiz asosida yashaysiz. Ammo biz, mana o'kayiz Arslon, kuyovingiz men, sizni avaylagimiz, asragimiz keladi. Mana shu g'oyalaringizni bayroq qilib kilpiratmang. Sal savlatliroq bo'ling. 60 ga borib qoldingiz. Mana shunaqa nima deydan u, bachkana qilolaringizni tashlang deymiz. Siz esa hech tushunishni istamaysiz. Xo'sh, xo'sh. Qaysi qilig'larim bachkana ekan? Mana masalan, o'z qizingizga aytishi bo'yicha, siz magazindan qanaqadir kitoblarni sotib olar ekansiz, keyin pochta orqali allaqanday yozuvchilarga yuborar ekansiz. Xo'sh, buni qanaqa tushunish kerak? Nima, yozuvchilar siz yuborgan kitoblaringizga muhtojmi? Men pochta orqali o'sha yozuvchilarga yuborayotgan kitoblarim allaqanday kitoblar emas. Bu o'sha yozuvchilarni 100 minglab nusxada nashr etilib sotilmay yillar mobaynida magazin tokchilarida sarg'ayib, chang bosib, axiri arzonlashtirilgan magazinlarga silqib borgan kitoblari. Kitoba, kitob. Kitob uchun bundan ayanchli, bundan tahqir qismat bormi? Axir to'ppadan to'g'ri magazinlarda sotilmagan kitob, arzonlashtirilgan magazin tokchilarida paydo bo'lsa, qanaqa qadri, qanaqa qimmati, qanaqa obro'si qoladi? Kimga kerak kasofga uchragan kitob? Axir shu kitob nusxalari uchun necha tonnalab qog'ozlar sarf bo'lgan. Qanchadan qancha mutaxassislar nashrga tayyorlashgan, qanchadan qancha mehnatkashlar bosmaxonada ter to'kib mehnat qilishgan, bittalab ko'z nurlarini qadab harf terishgan. Siz shuni bachkana ishlaysiz. Yo. Bu başkana iş emas. Bu o'sha yozuvchilarni ro'parasiga qo'yilgan oynasi ayanchli haykali deb bilaman. Hammani ro'parasida doim oyna turishi kerak. Toki har bir inson hamisha o'z qiyofasini ko'rib tursin. Bo'lmasa odam basharasi qiyshayib, ba'zi kezlarda maxluq tushga kirib qolganini ham o'zi bilmay qolishi mumkin. Masalan, siz olaylik ortojon. Keling, o'sha oynaga birgalashib bir qarab ko'ramiz, rozimisiz? Marhamat. Lekin aytib qo'yay. Basharingiz sal qiyshayroq ko'rinsa, ibni oynaga qo'ymaysiz, kelishdimi? O'g'ri bo'lasiz, o'z qiyofam qanaqaligini juda ham yaxshi bilaman. Shunaqami? Shunaqa. Mayli, balkim siz sabr chiqarsiz, lekin keling avval o'sha oynaga bir nazar tashlab qaraylik. Mana endi eslang. Bundan bir yilcha burun xuddi mana shu yerda gaplashib o'tirib, suhbat orasida siz menga go'yo maslahat solgan bo'lib, meni boshqarmada mudirni Mavliga ko'tarishmoqchi degan edingiz.
Eğer ben yok, koyayım artacağım, şaşırmayın, hala vakt var. Erde dediğim olsam, koyar siz beni maslahatımda plasala dediğim deyin. Siz o şende başkarmayızda bölüm rahbarı bölüp işlerdiniz. Şunaka mı? Şunaka bölüşü mümkün, hazır esimde yok. Esimde yok? Hazır esleysiz. Hazır esesi boş kadar yorqin. Bir umr xotiradan yillar mobaynida o'chmaydigan haligi baxtli onlar bo'lganki, esda qolmay iloji yo'q. O'shanda sizlar oila-oila bo'lib taxminan 10 kishi mudirlaring rahbarligida tog' etaylariga mayoq kechiqdilaring. Oldindan yuborilgan oshpazlar, dashyonlar, borgillaycha hamma narsalarni taxt qurishgan. Tog'dan sharqirab oqib tushayotgan soy bo'yida, majnuntollar ekilgan maysazorda bo'lgan dam oladigan joylaringiz. Esingizga tushyaptimi, Ortojon? Barakalla. Qitifte ichgansizlar, kavob yegansizlar. Voleybol o'ynagansizlar, keyin yana ichgansizlar, kayf avjida, maysaga yumalagansizlar, kurashgansizlar. O'shanda mudiris hasil yo'liga sizni ot qilib mingan, xivij bilan savalagan, siz o'ynaqlab, shatalaq otib, yo'rg'alagansiz. Keyin mudiris erkalatib sizni yana xivijlagan. Toy bo'lib kishna degan, siz toy bo'lib kishlagansiz. O'shanda mudiriz o't yilib oldingizga tashaganda siz o't ham yer tashardingiz. Buni menga sizni xotiningiz, meni qizim Maryam maroq bilan hazil yo'liga gapirib bergan edi. Yo'q, menga deb noto'g'ri aytdim. U onasiga gapirib bergan edi, men qo'shnixonada ishlab turuvdim. O'shanda siz Maryamni nuqul erkalatib, Bibi Maryam, Muqaddas Maryam degan ekansiz. Siz o'zingiz Muqaddas Maryam kimligini bilasizmi? Men sizdan so'rayman. Bilasizmi? Yo hadi yo yo'q. Hech taqdirga tan bergiz kelmaydi. Yo hech taqdirga tan bergiz kelmaydi. Manyakta savuşu yuvarlarımızda hem kaydar çıkar gelsin çünkü biz sizge yapma gelmez. Hatta toyga hem baş koşma gelsiz. Kaya kadar ketip agamsız. Çünkü toy sizin rayınızı karşı bakanıdı. Becara Maryam, hatun İngiliz kan kan yığılaşken. İki de farzandlık bulduk. Şimdi de hem tanav giz kemiydi. Doyum kopasız, çelesiz. Boya cezalaş gene dediniz. Yenize kana kadar Muqaddas Maryam bile çalmakçı bulasız. Muqaddas Maryam ismini birinci bulup siz tilge agan ekansız. Oşanda. Soy bo'yida, maysazorda, toy bo'lib kishnaganingizda. Xo'sh, Muqaddas Maryam kim? Arslon, balki sen bilarsan. Endi xristianlarni bir avliyostirdi. Nimaga shu nomga yopishib qoldingiz, aka? Arslon ham yaxshi bilmas ekan. Keling, o'zi aytpay qoling. Bu Muqaddas Maryam kim bo'lgan? Raya degan xodimimiz shunaqa degandi. Yok kalıp kaytarı başladı, nima endi? Şundan ham kir kıdırış gerek mi? Rivayet kılıçları ki, Muqaddas Maryam İsa peygamberinin onaları emiş. Muqaddas Maryam goya er körmeyi ünge hamiledar bopka genemiş. Şunun için İsa peygamberini Xudo nazariga daxildor deb sığınışadı. Şu, rost mu? Ortojon. Nima? Iso payg'ambarni Xudo nazariga daxldorligimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Toychoq bo'lib kishnaganingiz. Hazil deb odamlar nimalar qilmaydi deydi uka. Nima bo'pti? Hech gammas. Nima bo'pti? Ammo dirij ustingizga mindirib 5-10 qadam yorg'alabsiz. Nima bo'pti? Beli sinmabdi-yu. Toychoq bo'lib kishnabsiz. Odamlarni xursand qilibsiz. Lekin shu arzimas hangoma evaziga 3-4 kun o'tmasdan mudirizga muvom bo'lib oldingiz. Tagingizda mashina, alohida kabinet, dasturxoningizda allambalo nozi ne'matlar,
İçimliler, ananaslar, bananlar. Oşa anvoyi meyvelerini ballarınızı yedirgenizde al, ye. Men bularga xo'jayinimni yelkamga mindirib erishganman. Toy bo'lib kishnab, sassiq ot yamlab topganman deysizmi? Bolalar bu xizmatlaringizni bilishi kerak, Ortiqjon. Bo'lmasa qadriga yetishmaydi. Agar men ham siz raisga qaraydigan bo'lsam, kimnidir ustimga mindirishim. Toy bo'lib kishnashim. Sassiq o't yandashim kerak bo'lib qoladi. Nahot meni o'ziga o'xshatmoqchi bo'lasiz. Nahot basharangizni menikidan a'lo deb bilasiz. Basharangizga astoydil sinchiklab qaragan odam hushidan ketib qoladi-yu. Bo'ldi-da, endi aka, bo'ldi-da. Hali siz meni yo'lga solmoqchi bo'ldingizmi? Meni o'z soqmoqlarimdan olib, sassiq botqoqlardan o'tgan yo'lingizga boshlamoqchi bo'ldingizmi? Rahmat, kuyov to'ra. Rahmat. Men sizdan shuncha muruvvat kutmovdim. Nahot shu siz erishgan qulayliklar, imtiyozlar, tekisliklar bahosi shu qadar baland. Nahotki shu anvoyi mevalar, alohida kabinet, mashina, uy shu qadar qimmatki, evaziga inson o'zi uchun eng muqaddas bo'lgan zinnorni bo'ynidan tashlasa. Tag'anam xo'jayiningiz insob bor ekan, Ortiqjon. Hamiyatingiz ayapti. Agar u ustingizda turib, eshak bo'lib hangra ber, cho'chqa bo'lib chiyilla bersa, chiyillarmidingiz? Bo'ldi, bas qilinganda aka. Sen tek otar! Ortiqjon, chiyillar deysiz. Lekin keragidan oldinroq chiyillab qo'ymang. Yangi amalni hidi chiqqanda chiyillarsiz. Agar bemavri chiyillab yuborsangiz, bemahal qichqirgan jo'ja xo'rozday shartta kallangizni uzib tashlashadi. Axir shu oynada namoyon bo'lgan qiyofangiz kallani bir bo'lagi. Shuning uchun kallani avaylash lozim. Kimsiz o'zi? Ya siz kimsiz o'zi? Ya kimsiz o'zi? Mayansizga qara olmanmi? Yoki sizdan nom tuz so'rayapmanmi? Yoki prokurormisiz? Ko'rsatib qo'yaman prokurorligingizni. Itib tashlayman qizingizni o'tirasiz bu yer. Oy tovog'ingizni yoningizga olib. Oy tovog'. Marhamat qilib yana bir marta qaytaring. Oy tovog'. Shu og'iz siznikimi? Kimniki bo'lmasa? Demak, Bibi Maryam, Muqaddas Maryam degan iboralar ham shu og'izdan chiqqanmi? Yo, tavba. Bitta og'izdan ham iflos, ham shirin so'zlar chiqaverar ekanda. Qaysi biriga ishonish kerak? Qaysinisi rost? Menimcha keyingisi rost bo'lsa kerak. Birinchisi, har ehtimolga qarshi biron bir cho'ntagingizda, hamyoningizda turaveradi. Naqd, zapas, enza. Endi menga marhamat qilib aytingchi, siz qaysi biri bilan yashaysiz? Oy tovoq bilanmi yoki Muqaddas Mariya bilanmi? Qaysinisi bilan? Qaysinisi kerak bo'lsa, o'shanisi bilan. Demak, birinchisi qulay paytda Muqaddas Mariya bilan, ikkinchisi qulay paytda Oy tovoq bilan. Agar to'g'ri tushungan bo'lsam, bitta o'zingiz ham Muqaddas Mariya bilan, ham Oy tovoq bilan yashaysiz. Bu qiyin emasmi, Ortiqjon? Yo, o'zingiz ham ikki qismga bo'lib qo'yganmisiz? Bir qismi Muqaddas Mariyaga, bir qismi shunaqami? Dekabristlar. Ey, nimalar deyapsiz? Nimalar deb valdiryapsiz? Dekabristlar deysiz. Ha, u gapi bunga nima aloqasi bor? Ha?
Hele senin bu ibaradan haberin yok mu? Ha, ne haberim bu Musakan? Petersburg, isyan, senat maydanı, dekabristler. Ha, kim bilmiydi bunu? Bu doğru. Lekin ki yoktara, siz bu ibarancıda yakşı bilesiz. Geçleyin. Oşanda siz amal poğanasından endi, sekin, kotarılayken paytizidir. Şunun için uzayızı. İşte ota berilgen kılıp korsatış için, ota kamtar kılıp korsatış için bir nesiller mabeyinde siz bironta ne kurot ne sanatoriyaga borib damamagansiz. Siz 30 kun nuqul qishda dekabr oyida olardingiz. O'ziga o'xshagan 3 ta 4 ta kamtar ulpanlaringiz ham xuddi shuna qilishardi. 60 kun qishda dekabr oyida olishardi. O'shanda sizlar g'urur bilan o'zlaringni dekabristlar deb atabsizlar. Eslang, allaqaysi zavodni bo'shab qolgan pansionatini sizlar taq tugi bilan oshpazlari yu massaj qiladigan juvonlarigacha sotib olardilaring. Amma narsa muhayyo, fin saunasi, gilamlar, bilyard, antiqa jihozlar, turli tuman taomlar, allambalo ichimliklar, tunika idishli pivalar, bir kechaga kelib xizmat qilib ketadigan mashshohlar, raqqosalar, jononlar, kayfi safo, taralla bedod, shunday joyni sizlar surgun o'zlaringni esa dekabristlar deb atabsizlar. Nas urgan shahvoniy hayotni surgun deb atash, badmas ishtirokchilarni dekabristlar deyish qanday razolat. Aka, ha bularni hammasi hazil yo'liga bo'lganda, hazillashganda vaqtda endi hazil yo'liga. Hadi. Yo'tara. O organdaylarga ham oborib topshirgan spropis hazil yo'ligamidi? Eslang, o'sha ishratxonalaringni siri ochilib, tegishli tashkilotlar tekshira boshlaganda hammalaring g'immillab, pittillab, tipirchilab qolibdilaring chalasi o'lgan tovuqday. Endi-endi siljiy boshlagan amalish bir zumda chilparchin bo'lishi mumkin edi. Siz shuning uchun allaqanday yo'llar bilan topgan spravkangizni olib borib, ularga topshirgansiz. Endi spravka olib borib bergan bo'lsa, buni nimasi yomon aka? Nimasi yomon spravka olib borib bergan bo'lsa? Spravkaning mazmuni: men jinsiy ojizman. Ya'ni meditsina tili bilan aytilganda impotentman. Maishiy ishlarga yaroqsizman deyilgan ekan. O'z qo'llari bilan olib borib topshirganlar. Haqqingiz bor. Nima haqqingiz bor meni haqorat qilishga? Meni haqorat qilishga sizga nima haqqingiz bor? Qo'yingan. Meni josuslikda ayblashga senin nima haqqing bor? Meni bayroqlarimni, ardoqlarimni tepkilashga, toptashga senin nima haqqing bor? Mana aslo. Akangizni ko'rib qo'ying. Yo, akangizni ko'rib qo'ying. Qizi men bilan birga shunga ham andisha qilmaydi. O'z foydasini bilmagan nonkor. Bu odamni mashinada davolash kerak. Bu odam jamiyatimiz uchun xavfli unsur. Iltimos qilamasdan telefon qiling. Iltimos qilamasdan telefon qiling deyman. Senlar bu yerda qolib meni jinnixonaga borishim tasodif emas. Nimalar deyapsiz? Nimani valdiryapsiz? Ko'tar. Hozir seni ham basharangga oyna tutaman, ko'rasan sen ham kimligingni. Rahmat. Rahmat. Mana bittasi ham yetadi. Biz sizni o'ylab kelgan edik. Hamma ishni o'zingiz barbod qildingiz aka, o'zingiz. Endi nimaiki bo'lsa o'zingizdan, o'zingizni tilingizdan ko'ring. O'zi haqiqatan ham sizni epaqaga keltirish uchun boshqa chora kerak ekan. Sen ham shu fikrdamisan, Arslon? Shuncha kuyib gapirganlarimni esi oqqanlikka yo'ydingmi? Nahotki meni shu fikrlarim esi oqqanlikiga o'xshasa. Ha? Nahotki ruhiy kasallikiga o'xshasa. Unda bilmay qoldim. Kim ruhiy kasal? Kennayimam shu fikrdalar, aka, kennayim. U kishi vrach, inkor qilmayaptilar.
Endi aka nima qilaylik endi? Shu gaplarni yuzingizga ochiq aytishga to'g'ri keldi. Ha, o'zingiz tushunishni istamayapsiz, nima qilaylik? Bo'pti, mayli endi. Bizga ruxsat. To'xta. Senga aytadigan bir ikki og'iz gapim bor. Bari bir kun emas, bir kun aytishim kerak edi. Senlar endi meni tinch qo'ymaysizlar. Bildim. Mayli, mayli. Loqala aytib olay, Rizora foydasi tegsa. Qani gapiring, gapiring, shoshib turibmiz. Bo'ling, gapiring. O'tir. Shoshilma. O'tir. Ye, Qosimjon, Qosimjon. Turdingizmi? Uyg'otib oldik kelaga. Yo'q. Bu yerda ancha baqirishdik, chaqirishdik, chiyillashdik, kishnashdik. Lekin turganingiz yaxshi bo'ldi. Men sizni qarindoshlarimdan tanishtirib qo'ymoqchiman. Bular sizni tanishmaydi. Bular uchun siz allaqanday begona, notanish, go'yo meni hamtovog'imsiz. Notanish bo'lmasligi uchun men o'zim tanishtirib qo'ya qolay edi qarindoshlarimdan. Tomoshani keyin davom ettiramiz, qalay. Tomosha? Qanaqa tomosha? Ajoyib tomosha, qiziq tomosha, bepul tomosha. Hozir ko'rasiz. Avval qarindoshlarimdan tanishib oling. Bu kishi Arslon, meni ukam, fan kandidati. 2 yillik yil jami 4 yil chet elga borib xizmat qilib kelgan. Xo'sh. Bu kishi Ortoqjon, qizimni eri. Yoshimiz. Boshqarma mudirini mo'una. O'tga juda o'ch. O't? Ha. Qanaqa o't? Keyin hammasini batafsil aytib beraman. Meni ko'rgani borganingizda. Qayerga ko'rgani borganimda? Jinnixonaga. Nimalar deyapsiz? Jinnixonangiz nimasi? Hech narsaga tushunmayapman. Jinnixonada? Shuni ham bilmaysizmi? Haliga biri Napoleon, biri Chingizxon bo'ladigan joyshi. Hech eshitmaganmisiz? Unda bulardan so'rang, ular juda yaxshi bilishadi. Balki borib bosh vrach bilan kelishib, gaplashib kelishgandir. Aka, akajon, qo'ying endi bu odam oldi ham sharmanda bo'lmay. Nima qilasiz? Qo'ying aka. O'tiring, o'tiring mehmon, o'tiring. Qani keling, o'tiring, o'tiring. Mana choy iching. Tamoyingizni qo'llab oling. Bu marhamat. O'zi nima bo'lyapti o'zi? Hech narsaga tushunmayapman. Sud bo'lyapti, Qosimjon, sud bo'lyapti. Qaysar aka va bevosh qaynota ustidan sud bo'lyapti. Sud hukmi allaqachon aniqlangan. Bular bugun hukmni ijro etgani kelishgan. Sudlanuvchi, ya'ni mahbus men bo'lganligim uchun oxirgi so'zni aytmoqchiman. Ijozat bormi? Sukut alomati rizo. Boshladik. Mana Arslon. Endi sen esla. O'shanda chet elga ketishing kerak. Hujjatlaringni rasmiylashtirayotgan bir payt edi. Shu munosabat bilan, ya'ni ish buzilib qolmasligi uchun xotining Saidani tug'ilgan kunini bahona qilib uyingga bir to'da rahbarlaringni mehmonga chaqirgansan. Institut direktorini kayfi oshib qolib ziyofatingda xotiningni qo'lini xo'p o'pgan. Tansa tushib belidan mahkam olgan yog'li lablarini bosgan. Sen o'zingni ko'rmaslikka olib, go'yo yumush bilan band odamday oshxonaga qarab chiqib ketgansan. Oradan yarim oy o'tar o'tmas xotining meskom menga Yaltaga arzon pochovka bermoqchi, borsam nima deysiz, bo'lmasa kuyib ketarmish degan. Sen mayli xotinjon, boraqo, anchadan buyoqqa dam olmagansan degansan, xotiningni jo'natgansan. Lekin hafta o'tmay ketidan direktor ham Yaltaga ketadi. Sen buni tasodif deb o'ylagansan, lekin bir o'rtog'ing Yaltada xotining bilan direktorni xullas birga ko'rgan ekan, oqismay tomizmay senga kelib aytadi. Sen qulog'ingni kar,
Fozini ford qilib olgansan. Bu gap direktor xotinni ham qulog'iga chalingan ekan, uyinga kelib rasat ko'taradi janjalni. Ayuhanno soladi. Hatto seni hezalab dedi. Sen shunga ham chidagansan. Yaltaga borib xotiningni oldinga solib olib kelmagansan. Direktoringni tumshug'iga murch tushirmagansan. Chunki seni hayot mamoting chet elga ketishlaring masalasi uni qo'lida edi. Shuning uchun xotining Yaltadan qaytib kelganda churq etmading. Janjal ko'tarmading. Bitta shippayda uydan chiqib ketmading. Aksincha, o'sha direktoring qoldig'iga sherik bo'lib uni yoniga kirib yotding. O'xtor. O'xtor. Eshityapsizmi? Bo'lmagan gap. O'zingizni mafkur rais buzoq. Niyatingiz yomon. Odamlarning beg'araz harakatlarini o'zingizni iflos, harom taxminlaringiz bilan o'lchaysiz. Siz g'alamos, hasadgo'y odamsiz. Siz hayotni qul qing'ir narsalarni ko'rmoqchi bo'lasiz. Chunki siz ilonsiz, chayonsiz, tekkan narsangizni zaharlisiz. Bitta guldan arra asal, ilon zahar to'playdi. Siz nuqul zahar to'playsiz. Ha, siz ilonsiz. Ilonni boshini majaqlab tashlamasa, hamma narsani deb eshityapsizmi? Evatirraymida. Zaharlaydi. Tushundingizmi? Siz haqiqatan ham xavfli unsursiz. Sizni jamiyat hayotdan yulib ajratib, maxsus izolyatorda saqlash kerak. Ey, Karimov boshqa kurortda bo'lgan. Sayidi boshqa ko'rdi bo'lgan. Ular umuman bir-birom bilan uchrashgan emas. Uchrashgan emas. Nimaga bo'lsa? O'rtog'ingga to'p keldi. Nima xotki shuni tushunmasangiz? Xorijiy mamlakatga borishga u ham ilinjidaydi. Nima qilib bo'lsa ham niyati meni Karimov bilan urushtirib qo'yishida, tushundingizmi? Ana shuning uchun Karimov ketdan Yaltaga qo'yish olib borgan. Kanelani taqlab tashlagan u yerda uni xizmatini qilgan ana u yerdan meni xotinim ustidan bog'ton uydirma ko'tarib kelgan yo'q. Men uni tuzoqqa ilinganim yo'q. Chunki bilardim, u makkor, oriyatsiz raqibida, tushundingizmi? Akbar aka kechirasiz. Shu qo'ng'iroq menga bo'lish kerak. Demalar. Alo? Aha, men Mansurovman. Ha, qo'ng'irog'ingizni kutyatuvdim. Ha, rahmat, rahmat. Ya, albatta bo'laman. Ha, hozir yetib boraman, rahmat. Rahmat sizga. Akbar aka, uzr. Men borishim kerak. Uzrning hojati yo'q. Tezda yetib boring. Taksi oling. Taksi olaman. Taksi olaman. Yetib. Lekin albatta keling. Ha, albatta qaytib kelaman. Axir natijasini sizga aytishim kerak. Albatta. Xo'p. Hozir shahar. Muvaffaqiyat tilayman. Xo'p. Oq yo'l. Sen canacan dostluğunu makkar, ariyetsiz rakip, geplerin yalgan uydurma tohumat dedin ki? Ha, ariyetsiz rakip dedim. Ne miydi? Nega bo'lmasam qaynatang prokurorlik vazifasidan olingandan keyin shu eski o'tib ketgan mashmashani qo'zg'ab xotining uydan haydading. Nega o'sha zahoti, kurortdan kelgan zahoti qilmading shu ishni? Chunki unda qaynatang o'z vazifasida ishlardi. Ishdan chetlatilmagan edi. Qaynatang ustidan yozilgan haligi anonim xatdagi faktlar tekshirish natijasida birontasi ham tasdiqlanmadi. Hammasi tuhmat, ig'vo bo'lib chiqdi. Qaynatangni yana qaytarib o'z vazifasiga tiklashdi. O'shanda sen oyog'ingni qo'lingga olib yugurgansan, xotiningdan kechirim so'ragansan, oyog'iga yiqilgansan, qaynatangga yalingansan. Yana Yaltada direktoringga vaqtincha topshirib qo'ygan xotiningni uyingga yetalab kelgansan. Go'yo hech narsa bo'lmagandek, go'yo o'rtada xotining oling bo'lmagandek birga yashab ketgansizlar. Sabrdagi rohat deganlaridek, sal kun o'tmasdan chet elga komandirovkaga ketdilaring. Oldilaringga shuncha taqdirlanish,
Şunca horlanış, uykusuz, azaplı tünler evaziga aldılarınca suyat kılıp güveniyene taşlaştı. Bu suyat şu kadar şirin, şu kadar tatlı mazali idi ki er hatını ölçede şap ve taşlandılarin. İki yıl mabeyinde suyayını abdan gacıdılarin. Keyin suyayını kapıdılarin, içiden gaz yigirma tor bol geçti. Bu suyak şu kadar şirin idi ki toymadılarin. İştahların kendine yok gitti. Endi navbat digizden nima çıkar iken dup. Yana ilik hakkıların ki kaldı. Yana iki yıllık müddet kontraktına kol koyup geldilerin. Desavval ketiyetken indi onamız gözleri acizleşip agan idi. Otpuskaga kelganlarin de aran korardilerin. Sen o'zingni go'yo onangga mehribon, g'amxo'r qilib ko'rsatishi onajon, men ham farzand, men ham o'g'il, sog'indim dedingda holjonlarga qo'yarda qo'ymay uyingga olib ketding. O'g'ling pioner lagerida. O'zlarining so'ngtani qo'ltiqqa qisib, bolgani dardida uzzikin, ba'zidan magazinga, magazindan ba'ziga yurganlar yurgan. Kimsasiz uyingda beshora nogiron onamiz bitta o'zlari qolib ketganlar. Bir gün kendileriyle borup şkafka hürlüptüler. Şkaf tepbası değil, samovar ağına başları geçişken bir neçe saat küsüz yatkallar. Ana şu bahane bol diyor salamatileri keskin yamanlaşıp gitti. Sen şunlarını biletirip keçiğini bekar kımadın. Haydiga anamız olup kası marasımlarıyla oralaşıp kalaman. Safarımız çatak bula deyip hüccetlerin çeleligini rükaç kılıp eri hatın maskaya cölevartları. Akırıp kalış kafli idi de, onun ahvalı günden gün yabanlaşıp etmadı. Siyakki başka yere çıkıp alış mümkün idi. Onamız hayırlaşı yatıp hın hın yığla geldiler. Seni artık görülmesilerge akılları yetken idi. Bu hayırlaş hayırlaşamaz, vidalaşı idi. Sen Allah nimalar deb onamizni yubatgansan. Keyin yastiqlari ostiga bir pochka 5 so'mlik pul tiqib qo'ygansan. 500 so'm. O'lim to'shagida yotgan onangiz zor. Seni 500 so'm pulingni nima qilardi? Holva olib yermidi? Yo 8 tepkili atlas tiktirib kiyarmidi? Sen hammani o'zingga o'xshaydi deb o'ylaysan. Men unaqa deb o'ylamayman. O'ylamaysan? Odil degan do'stingni esla. O'shanda bilmasdan o'g'lini ko'zga yot qo'yib yuborishganda, shu zahotiyo klinikaga olib borish kerakligidan uylari katta ko'chadan olishligi uchun senga qo'ng'iroq qilishgan. Sen ashingansan, kuyingansan, lekin moshinam buzuq degansan. Bir dostin senin yordamingga muhtoj paytda qo'l cho'zmagansan. O'shanda qizilib borganingda beshora o'g'lini ko'zi ko'rib qolmagan bo'larmidi. Aka, tushunsangiz-chi, mashinam haqiqatan ham buzuq edi. Undan keyin nima? Mana mashinamdan boshqa mashina yo'q, ko'cha to'la mashina-ku, aka. Sen shunga ham bahona topasan, senda dalillar ko'p. Dalillaring ashi yotibdi. Buning uchun seni sud qilib bo'lmaydi. Onalar boshiga samovar tushib ketib, bir oyga yetmasdan o'lib ketaveradi. Bir norasta go'zak gavhar ko'zdan ajrab qolaveradi. Yettita farzand otasidan yetim qolib ketaveradi. Nima deyapsiz? Aka, nima deyotganini tushunyapsizmi o'zi? Qanaqa yetim? Kim yetim? Qanaqa yetim? Sizdan so'rayapman. Men hali bu voqeaga bir yil ham bo'lgan yo'q, unutib yubordingmi? Ha? Moshinangda odam bosib qancha-qancha pullar bilan xotinini qo'lga olganing, tilxat yozdirib olganing esingdan chiqdimi? Xotini davom yo'q, erim o'zini moshinani tagiga tashlayman deb chiqib ketgan edi deb tilxat bergan edi. Ay, o'zi shunaqa ekan aka,
piyanist ekan topkanını içer ekan uydigilere bunaqangi yerden kutulgandan xursand bo'lishgan aka. Balki yetim qolganlari uchun senga rahmatam deyishgandir. Oyog'inga yiqilishgandir ham. O'shanda mashinang buzilmasa-da. Buzilmasa-da. Yaltadan kelayotgan Karimovni kutib olishing kerak edi. Nega shunday qilding, Arslon? Nega shunday qilding? Nega, nima uchun? Nima qilman, aka? 500 so'm. O'lim to'shagida yotgan onam ziyostalari ostiga tiqib qo'ygansan. Endi onam bo'lgandan keyin beraman de, burchim. Sen pora bergansan. Onangga ham pora bergansan. Institut direktoriga ko'proq berib yurgansan, albatta, lekin onangga shu ham kifoya edi. Dafniga, uncha-muncha marosimiga yetib bersa basta deb o'ylagansan. Axir marosimi tepasida o'zing bo'lmagandan keyin ko'p pul sarf qilishni nima foydasi bor? Agar o'zing bo'lganingda ayamasding. Odamlar nazarida obro' orttirib qolish uchun o'z onasini o'limidan ham foydalanib qolish uchun. Aka, meni butunlay ablah odamga chiqarib qo'ydingiz-ku. Pora deysiz? Kimga pora? Nima uchun pora? Qanaqa pora? Nima uchun? Kimsasiz uyingda nogiron bechora onamizni yolg'iz tashlab qo'yganing uchun pora. Boshlariga samovar tushib ketganligi uchun pora. Ko'zlari badamom ko'r bo'lib, bir oyga yetmasdan o'lib ketganlari uchun pora. Yettita bola o'z otasidan yetim qolganligi uchun pora. Do'sting farzandi bir umrga yorug' dunyoni ko'rmay o'tishi uchun, josusliging, qallobliging, jallodliging uchun pora. Mana. Ol, o'sha o'lim to'shagida yotgan onamizni yostiqlari ostiga tiqib qo'ygan pullaring 500 so'm. Tiyiniga ham tekkan emasman, sanab ol. Onamizni. Sen ajalini tezlashtirgan onamizni qabriga qora tosh qo'ydim. O'z mehnatim bilan. Kechalari birovlarni dissertatsiyalarga yozib berib topgan pullarimga. Nega shunday qilding, Arslon? Nega o'shanda ketishdan voz kechmading? Axir onamizni omonatligini ko'pga borsa bir oylik umrlari qolganini bilmasdan ilojing yo'q edi. Nahotki o'sha serilik siyak volidang umridan aziz bo'lsa, qandoq qilib tinch uxlaysan, Arslon? Qandoq qilib yerda yurasan? Qandoq qilib o'sha xotining bilan birga yotasan, Karimovdan qolgan oltinni bilan? Nahot shu ojiz kimsa meni otamdan bino qilgan. Nahot shu qo'shmashini meni onam tuqqan. Nahot men shu hasharotlar, mahluqlar, yirtqichlar orasida yashashim kerak. Ey Xudo! Nega menga buncha azob berasan? Yo'q qil meni, yo'q qil! Mana bu jazava. Haqiqiy jazava mana shu bo'ladi. Arslon, iltimos qilaman sizdan, telefon qiling. Telefon qiling! O'zim telefon qilaman. To'xta. Tegma telefonga. Alo. Tohirjon, o'g'lim, ovozingdan o'rgilay. Gapir, eshityapman. Eshityapman. Eshityapman, o'g'lim, gapir. Sunni majlis tugaganda biz yetdik, ada. O'quvchilar bilan chiqdi. Masalalarni o'zlari javobgarlik topadigan bo'lishdi, ada. Ada.
Rahmat oğlum. Barak geldi. Hayat... Hayat bari bir yakşı oğlum. Yakşı çünkü bu hayatta senler varsallar. Senge okşa geller. Namını özgertirişke konmagan reisallar. Adamlar için köprük kurup veriş için canını ayamagan kasımcallar. Öz bayrağı yegeler var. Rahmat oğlum. Barak geldi. Seni yaratıp çıkmagan eken man. Ölsem gözüm açık gitmeydi oğlum. Memnun gelmeyeyim man. La bey. Nima bo'ldi? Yil. Voy, men senga jevachka olib qo'ygan edim. Mana, jevachkani yaxshi ko'rasan, qizim? Ha. Ma. Ola. Xo'sh, endi aytchi. Senga nima bo'ldi? Oqib ketdi. Nima oqib ketdi? Bolam oqib ketdi. Qo'g'irchog'ingmi? Bizi ariq oqib ketdimi? Ha. Arağımız ambardaki sintor var. Hiç kaya kalk gitmeydi. Ben hazır tutup gelemem. Sen Rivaçka'nın yıktırgını kop mu? Hazır. Mana, qo'g'irchog'ing. Mana, qo'g'irchog'ing. Aytdim-ku. Omborimizga tiqilib qopti qo'g'irchog'ing. Voy, voy. Hamma yo'qqa ho'l bo'lib ketdi qo'g'irchog'ingni. Qara, sochlari ham, ko'ylaklari ham o'zicha. Bugun hammani suvga tushadigan kun ekan. Hozir optoga bir pas qo'ysa, quriydi. Ha? Hazır yeşil. Bana bu şahları ilip koyalım. İyi. Bana korucayın. Ne çıkırdın şimdilerini? Ne hazır. Telefon bana gelip de La bey. Alo işte ben. Akber Eke. La bey. Bu ben Kasım'dan. Ya kalaysız aşına işler eski kalay buldu. Ya mıhtı işler ağla Akber Eke. Ya ölmeyin. Ben kütkanımdan ağla. Kelesi oydan layıkı işleri tükeşi bulanak. Köprü kuruluşu başlanadigan bo'ldi akbar aka. Ana ona. Tasavvur qilasizmi? Shuncha yillar mobaynida sutralib kelayotgan ish 5 minutda hal bo'ldi. O'zimda yo'q xursandman akbar aka. Harakatlarim bekorga ketmadi. Endi uyga yuzim yorib qaytaman. Yashang ertalab cho'k ketaman ekanman. Armonim ichimda ketardi. O'lmang. Tabriklayman. Sen qalbimdan tabriklayman. Bugun o'zi omadingiz chopgan kun ekan Qosimjon. O'lmay qoldingiz. Mana ishlaringiz muvaffaqiyatli bitibdi. Tabriklayman yana bir bor. Rahmat Akbar aka. Akbar aka, la bey. Toymadım. Borsam ay ko'p yurmaysizmi? Ya axir aytgan, mana sizga kutib o'tiraman deb. Tezda yetib keling. Xo'p bo'ladi. Yes. Arğımcağı salı versem içesem mi? Ha. Arğımcağı şunu yaş görsene. Ha, yaş görürüm. Duh, hazır bir başta. Hazır. Kanı, yaktıkan. Bir iki içi. Gel oku. Bana tayyar buldu. Otur. Yaşı otur değil mi? Barakallah. Korkma.